Qizlarimiz uchun mana shunaqa asal blondlarimdan olib kelganman. Diqqat, diqqat, qizlarjonlar, bu sochlarni man Eron sochdan o'zim chiqartirib olib kelganman. Ya'ni 100% sochga garantiya beraman. Hech qanaqa fabrika aralashmagan, sun'iy hech nimalar aralashmagan, 100% tabiiy, bitta boshdan kesib olingan sochlarimiz, qizlarjonlar. Bulardan juda ham ko'p assortimentda olib kelganman. Qaranglar, xohlagan ranginglar, xohlagan uzunliginglarni topsanglar bo'ladi. 55 santimetrdan boshlab, qizlarjonlar, 1 metrgacha bo'lgan blondlarimiz bor va Toshkentdagi masterlarimizga ham оптом tarqatamiz. Qaranglar, sochni ko'rasizlar, ichida umuman kaltasi yo'q. Blond sochlar ko'pchilik joyda yaxshi chiqmaydi, lekin man sizlarga garantiya beraman bu sochlarimni. Sochni ko'rasizlar, asalligini, ichida kaltasi yo'q. Taqsanglar, вообще asal блондинка bo'lasizlar, qolasizlar. И bu sochlardan любой rang chiqarsanglar ham bo'ladi. Qizlarjonlar, xohlagan uzunliginglar bor. Bemalol mani salonimga kelib tanlab olsanglar bo'ladi. Narxlarini bo'lsa личка dan yozsanglar, man sizlarga tashlab beraman. Xullas, man sizlarni salonimda kutib qolaman.